Bokullavoy, Ha? Nima qilyapsiz? Paypaq yuvyapman. Ay, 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 ay. O'zingizni paypog'ingizni o'zingiz yuvyapsizmi? Ko'zmi u, po'stak teshigimi u? Yangi xotinchani paypog'i-ku bu. Uyat, uyat. Ey, erkak qiladigan ishni qiling, ey. Ey, xotinni taltaytirmay har zamonda qattiq qattiq urishib qo'yish kerak. Ruxsat berishga urushaman-da. Ey. Ha? Men dugonalarim bilan gapga ketyapman. Uylarni tozalab qo'ying, xo'p? Man bekorlarni beshtasini aytsan. Oldin idish tovoqni yuvaman, keyin uylarni yig'ishtiraman. Tushundingmi?